Ilon kapalakni yeyman deb quvibdi. Kapalak esa jon talvasasida qo'rqqanidan qanotlarini qattiq-qattiq qoqib qochibdi. 3 kungacha qochibdi. Chunki qo'rquv insonga kuch berar ekan. Ilon ham kapalakni izidan qadamma-qadam yerda o'rmalab boribdi. U ham ta'qibni qo'ymabdi. Kuchdan qolgan kapalak oxir bir gulga qo'nibdi-da, ilonga aytibdi: "Meni o'ldirishingdan oldin senga 3 ta savolim bor" debdi. Ilon esa: "Odatda men yemishlarimga bunaqa imkoniyat qoldirmasdim, mayli senga beraman, bu oxirgi so'zing bo'la qolsin." Kapalak aytdiki: "Birinchi savolim, kapalaklar sening yemishingmi? Asli kapalaklar bilan ovqatlanasanmi?" deb so'radi. Ilon bo'lsa yo'q dedi. "Men senga nima yomonlik qildim?" dedi kapalak. "Biron bir yomonlik qildimmi?" dedi. Ilon yo'q dedi. Uchinchi savolim esa, unda nimaga meni o'ldirmoqchisan dedi. Shunda ilon aytdiki: "Men sening qanot qoqib parvoz qilishingni ko'ra olmayman" dedi. Bunda ko'p ibrat bor ekan birodarlar. Aslida kapalak ilonni yemish emasdi. Ilonga yomonlik ham qilmagandi. Lekin ilon uni yemoqchi, o'ldirmoqchi, sababini ko'ra olmayapti parvoz qilishini. Xuddi shunday jamiyatda hasad shu qadar avj olib ketdiki birodarlar, aslida inson insonni yemaydi. Insonni yemishi inson emas. Bir inson bir insonga yomonlik ham qilmagan. Nega unda inson yomonlik qiladi? Ma'lum bo'lyapti. Insonning omadini ko'ra olmagani uchun. Unga kelayotgan qo'ngan baxt qushini ko'ra olmagani uchun. Uni qanot qoqib parvoz qilishini ko'ra olmaydi. Shuning uchun unga yomonlik qilishga harakat qiladi. Bugun ilonlar ko'payib ketdi birodarlar. Dashtu maydonda, cho'lda ilonlar qolmadi. Hamma ilon bizning qalbimizda. Holbuki bu qalbga farishtalar vositasida ilmning nuri kirish kerak edi. Bu umr qisqa, tez o'tib ketuvchi. Zavq, shavq bilan rozi bo'lib yashalsa, jamiyatda osoyishtalik bo'ladi, yaxshilik bo'ladi, unda baraka bo'ladi. Hayotdan zavq olib, quvnab yashashimiz kerak ekan. Odamlardan kamchilik emas, yaxshilik qidirib yashashimiz kerak ekan. Kamchilik esa hammamizda bor. Biz ana shu kamchilik, nuqson, xato, gunohlarimizga tavba qilib yashaymiz. Alloh subhanahu va taolo esa mag'firat qilaman deb va'dasini bergan.